Milyon milyonlar ichida topganim, milyon milyon dard eshigin yopganim. Betakror sen shunchalar go'zal, yaratgandan bir noyob asar. Seni ko'rib dil baxtni sezar. Milyon milyonlar ichida boshqasan, bunchalar ham samimiy va yaxshisan. Betakror sen shunchalar go'zal. Assalomu alaykum, hurmatli yoshlarimiz. Mana bugun nikohingizning tantanali ravishda qayd etish kuni sizning hayotingizda unutilmas kun bo'lib qolmoqda. Sizlar halol va olijanob ittifoq tuzmoqdasizlar. Sizlarning oilangiz, baxtingiz, bo'lajak farzandlaringizning baxt saodati mana shu ittifoq negizida. Oldingizda sof muhabbat, halol mehnat, baxti saodatdan tashqari sinovli damlar kutmoqda. Shu sababli nikohingizni qayd etishdan oldin sizlarga bir necha savol bilan murojaat etmoqchiman. Nurbekjon kuyovimiz, Marjonaxon kelinimiz, oila qurish istagingiz erkinlikka, samimiylikka asoslanganmi? Kelinimiz, kuyovimiz, rahmat. Marhamat, stuliyonga yaqinroq kelib, nikoh ittifoqini o'z imzolaringiz bilan tasdiqlab berishingizni so'rayman. Sog'inib, sog'inib kechalar bedor bo'lib kutding meni. Sog'inib, sog'inib nechalar azobda qoldirdim seni. Ko'z yoshing sababi men o'zim. O'zbekiston Respublikasi Oila kodeksiga asosan bugun 2026-yil iyul oyining 7-kunida O'zbekiston fuqarolari Xolboyev Nurbek hamda Ergash va Marjonaxonlarning nikohlari Guliston shahar FHDYO bo'limi tomonidan qonuniy rasmiylashtirildi. Bugundan boshlab sizlarni bir oila, Xolboyevlar oilasi deb e'lon qilaman. Tabriklayman. Oilaviy sadoqat ramzi sifatida muhabbatingiz timsoli sifatida ushbu uzuklarni marhamat bir-biringizga taqdim etsangiz. Azor-azorlar berdim, tan olaman. Ishon endi seni ko'ngling olaman. Betakror sen shunchalar go'zal, yaratgandan bir noyob asar. Seni ko'rib dil baxtni sezar. Hurmatli yoshlarimiz, mustaqil hayotga qo'yayotgan qadamingiz qutlug' bo'lsin, doimo baxtli bo'lingizlar. Davlat vakili sifatida ushbu qo'limda turgan nikohingiz tuzilganligi haqidagi gerbli guvohnomangizni sizlarga tantanali topshiraman. So'zlarim muloyim, yonimda bo'l doim. Yosh boladay uyalma, mani yerga toyim. Tinglagin so'zimni, berkitma ko'zimni. Qora chuqlaringda yor ko'rgim kelar o'zimni. Oh sevaman yor, ko'zimga ter mulishlaring. Oh sevaman yor, yosh boladay kulishlaring. Oh sevaman yor, yerga qarab turishlaring. Oh sevaman yor, oh sevaman yor. Seni beg'uborliging, menga e'tiborliging, baxtim kulgani meni, hayotimda borliging. Har daqiqa ko'rsam ham, ko'zim uzmay tursam ham, sog'inaman ne qilay, yoningda o'tirsam ham.